Assalomu alaykum qadrli futbol muxlislari. Sizlar bilan Sports.uz sayti orqali g'oyibona ko'rishib turganimizdan xursandmiz. Tomosha qilayotganingiz yangi loyiha. Endi sizlarda nafaqat futbol, butun sport olamida ro'y bergan, berayotgan voqealar, jamoatchilik nazaridan chetda turgan masalalar va muammolar bilan muntazam ravishda tanishtirib boramiz. Radar nihoyat efirda. Bugun e'tiboringizga havola qilayotgan mavzumiz o'zbek futboli va undagi hakamlikning darajasiga ta'sir ko'rsatayotgan muammolar bilan bevosita bog'liq. Aniqroq tushunishingiz uchun bir necha kun oldin Farg'onada o'tkazilgan 4-turning markaziy uchrashuviga to'xtalamiz. Neftchi va OKMK jamoalari o'rtasida o'tib, jangovar durang qayd etilgan o'yinni Akobirxo'ja Shukrullayev boshqarib bordi. Uchrashuvdan keyin hech qaysi tomon referining qaysidir qarori yoki harakati uchun rasmiy tarzda protest kiritmagan. Biz esa Istiqlol stadionida ro'y bergan ikkita epizodga alohida e'tibor qaratishingizni so'rab qolamiz. Mirjalol Qosimov shogirdlari standart vaziyatlarda har doim xavfli bo'lgan. Olmaliq klubi bu gal ham kornerdan keyin hisobni ochdi. Sanjar Tursunov burchakdan uzatgan to'pni Sardor Rahmonov buvaki tomon yo'naltirar ekan, Martin bo'sh qolgan darvozani ishg'ol qilganini butun stadion, Neftchining 11 futbolchisi, murabbiylar shtabi yu 8 mingga yaqin muxlis jimgina tomosha qildi. Lekin italiyalik forward ofsaydda turganini hech kim payqagani yo'q. Mezbonlarning javobi uzoq kuttirmadi. Tasodifni qarangki, yana korner, yana ofsayd. Nurullo To'xtasinovning uzatmasini Oleksey Larin boshi bilan darvozaga yo'lladi. To'p chiziqni kesib o'tarkan, Neftchining o'yindan tashqari holatda turgan hujumchisi Ulug'bek Hoshimov OKMK posboni Valijon Rahimovning erkin harakat qilishi uchun xalaqit berayotgan edi. Guvohi bo'lganingizdek, qoidaga zid ravishda kiritilgan ikkala gol ham inobatga olindi. Buning sababini bilish maqsadida uchrashuvda ishlagan rasmiylar bilan bog'landik. Javob quyidagicha bo'ldi. Aslida har ikki epizod juda oson, qachonki sizning qo'lingizda to'g'ri kadrlar bo'lsa. Lekin hakamlarga taqdim qilinayotgan kadrlar vaziyatni juda ham murakkablashtirib yubordi. Translyatsiyada tomosha qilgan bo'lsangiz kerak, ikkala golda ham darvoza yonida talpa paydo bo'lgan va bizga yon tomondan ko'rsatilyapti. Bu kadrda ofsayd liniyasini chizish shunchaki ilojsiz. Chunki kim qayerda turgani, oyog'i qaysi nuqtadaligi aniq ko'rinmayapti. Ko'ringani ham nuqta noqulay bo'lgani tufayli aldamchi bo'lishi mumkin. VAR esa faqat 100%lik fakt bo'lgan taqdirlardagina yakuniy qarorga ta'sir ko'rsata oladi. Agar siz aytgandek golni bekor qilsak, qarshi jamoa bizdan o'z qarorimizni izohlashimizni so'rardi va qo'limizda hech qanaqa fakt yo'qligi uchun sharmanda bo'lib qolardik. Darhaqiqat televizorda ko'rsatilgan lavhalar juda sifatsiz. Rostdan ham mana shu kadrda ofsayd liniyasini chizib bo'lmaydi. Ammo VAR'ning qo'lida olmaliqliklar kamerasiga tushib qolgan mana bu lavha bo'lganida ko'p ehtimol bilan Larinning goli bekor qilinar edi. Guvohi bo'lganingizdek, Hoshimov mutlaq o'yindan tashqari holatda turibdi. Asl muddaoga o'tishdan oldin yana bir epizodga e'tibor qaratamiz. Vadim Angishev oldingi turda Paxtakor darvozasi tomon penalti belgilagani yodingizda bo'lsa kerak. Sport telekanali orqali efirga uzatilgan kadrlarga e'tibor qilsangiz, Temurxo'ja Abduxoliqov hamda Muhammad Qodir Hamraliyev o'rtasidagi kurashda hech qanaqa kontakt topi bo'lmaydi. Lekin o'yindan keyin Paxtakor himoyachisi topga ulgurmagani va shu tufayli navbahor forwardiga zarba berib yuborganini tan oldi. To'g'ri, zarba juda ham kuchsiz, penaltiga umuman tortmaydi. Lekin gap bunda emas. Video assistent referi tizimi tekshirgan va efirga uzatilgan kadrlar real voqelikka zid bo'lib chiqyapti. Bu juda katta muammo. Bu bizdagi texnologiyalar talabga javob bermasligini bildiradi. Bu biz foydalanayotgan VAR biroz yaqinlashtirsa piksellarga aylanib ketadigan lavhalari bilan epizodlarni to'liq ochib bera olmayotganini bildiradi. Va eng yomoni, bunday holatda futbolga inson faktorining ta'sirini kamaytirish maqsadida ixtiro qilingan qurilma teskari ta'sir ko'rsata boshlaydi. Xuddi Farg'onadagi o'yinda bo'lgani kabi. So'zimiz oxirida holat qanchalik jiddiyligini ko'rsatish maqsadida zominda o'tgan
begona va olimpik jamoalari o'rtasidagi o'yinga to'xtalamiz. Kuzatgan bo'lsangiz kerak, uchrashuvda mezbonlar himoyachisi to'pga qo'li bilan o'ynagani uchun 11 metrlik jarima nuqtasi belgilandi. Lekin epizod jarima maydonining ichi yoki tashqarisida ro'y berganini tasdiqlaydigan aniq kadr, boshqacha aytadigan bo'lsak, fakt yo'q. O'sha o'yinda ishlagan rasmiylar bilan mazkur vaziyatni ham muhokama qildik. Javob shunday bo'ldi. Sog'diyona himoyachisi to'pga otilayotgan lahzada jarima maydonining ichida bo'lgan. Shu tufayli to'p Kalakvichning qo'liga chiziq ustida tekkan va u tabiiy ravishda yerga tushganida jarima maydonining tashqarisida paydo bo'lib qolgan. Ya'ni hakam unga ko'rsatilayotgan tasvirda aniq fakt yo'qligi tufayli butun o'yin natijasiga ta'sir qiladigan o'zining muhim xulosasini o'z mantig'iga asosan berishga majbur bo'lyapti. Umuman olganda bunday holatlar tez-tez uchrab turadi. Masalan, biror referidan nega to'p qo'lga tekkan aniq ko'rinmagan lavhalar orqali 11 metrli nuqtaga ishora qilganini so'rasangiz, u sizdan to'p yo'nalishini yaxshilab kuzatishingizni so'raydi. Keskin o'zgarish bo'lsa tekkan o'z yo'lida to'g'ri davom etsa, to'p qo'l bilan o'ynalmagan deb taxmin qilinadi. Xullas, kadr juda ham kam, borlari ham sifatsiz. Natijada hakamlar fakt bilan emas, fizika qonunlari o'z mantiqlari asosida qaror qabul qilishga majbur bo'lishmoqda. Bu qadimgi Rim kohillari qushlarning uchishiga qarab fol ochganiga o'xshaydi. Faqat biznikilar bu ishni to'pning yo'nalishiga qarab amalga oshirishyapti. Kimdir yuqoridagi misollarga jiddiy e'tibor bermasligi mumkin, lekin ular bitta narsani aniq qilib ko'rsatib qo'ydi. Texnika yaxshilanmasa, VAR faoliyatiga sifat kirib kelmasa, adolatli hakamlik yaqin kelajakda orzu bo'lib qolaveradi. Kecha Sog'diyona, bugun Paxtakor, ertaga OKMK yoki Neftchi jabrlanaveradi. Xulosa o'zingizda.